kambag'allikni qisqartirish milliy siyosat darajasi ko'tardik. Ana shu harakatlarni endi mana shu 2023-yil yaqqol natijasini ko'rishimiz kerak. O'tgan yilning o'zida kambag'allik darajasi 17% dan 14% ga tushdi bir yil ichida. Bu degani hokim yordamchilari 1 million aholini kasb hunarlarga o'qitib, tadbirkorligini boshlashga ko'maklashib, daromadli ish bilan band qilib kambag'allikdan olib chiqdi desak to'g'ri bo'ladi. Shu davrda 200 mingga yaqin tadbirkorlik subyektlari tashkil qilindi. 10 mingta korxona faoliyatini kengaytirdi, 11 mingta korxona quvvatini tiklab oldi. Bu ishlarni 2023-yilda qanday qilib davom ettiramiz degan savol albatta ko'ndalang turibdi. Rayonda hokimlari, viloyat hokimlari, shahar hokimlari mahallaga bordimi yo'qmi, borgan bo'lsa nima qildi, qilgan ishlari natijalarini xalqimizga e'lon qildimi, aholini uyiga kirdimi, oila bo'yicha gaplashdimi degan savol hozir hammani qiynash kerak. 2023-yilda 5 million nafar aholini bandligini ta'minlash, shu jumladan 2 million doimiy ish o'rinlari yaratish kerak. Qishloq xo'jaligida 2.6 million, xizmatlar va tadbirkorlikda 2.1 million, investitsiya va sanoatda 300 ming. Bir narsani aniq tushunish zarur. Kambag'allikni qisqartirishning eng asosiy mexanizmi bu aholini daromadli ish bilan ta'minlash. Daromadini ko'paytirishimiz kerak. Shu bois ma'muriy islohotlar doirasida kambag'allikni qisqartirishga mas'ul 5 ta idora yaxlit tizimga aylantirildi. Yangi vazirlikka barcha tashkiliy va moliyaviy imkoniyatlar berildi. Endi mehnat resurslari va ishsizlik hisobini yuritish ham, bandlikka ko'maklashish va tadbirkorlikni mahallabay rivojlantirish ham bitta vazirlikda bo'ladi. Bundan tashqari yangi vazirlikka Xitoydan kambag'allikni qisqartirish bo'yicha katta tajribali 2 nafar ekspertlarni olib kelyapmiz. Takror aytish kerak, mazkur yo'nalishdagi manzilli ishlar natijasida o'tgan yilning o'zida kambag'allik darajasi 17% dan 14% ga tushdi. Aytib o'tilganidek, 1 million aholi kasb-hunarga o'qitilib, ish boshlashiga ko'maklashilib, kambag'allikdan olib chiqildi. Mana shu davrda 200 mingga yaqin tadbirkorlik subyekti tashkil qilinib, 10 mingta korxonaning faoliyati kengaytirilgani yoki 11 mingta korxonaning quvvati tiklangani tizimli ishlar o'z natijasini ko'rsatayotganini anglatadi. Lekin kambag'allik ko'rsatkichlari respublika bo'yicha yaxshilangan bir paytda Navoiy, Surxondaryo va Farg'ona viloyatlarida o'zgarish sezilmayapti. Bir qator tuman va shaharlarda bandlik dasturi imkoniyatlar darajasida belgilanmagan. Shu bois yig'ilishda bandlikni ta'minlash va kichik biznesni qo'llab-quvvatlash bo'yicha joriy yilgi rejalar muhokama qilindi. Mutasaddilarga 2023-yilgi bandlik dasturini tumanlar kesimida puxta ishlab chiqib, tasdiqlash vazifasi qo'yildi. Davlatimiz rahbari bunda e'tibor qaratish zarur bo'lgan yo'nalishlarni ko'rsatib o'tdi. Birinchidan, oilaviy tadbirkorlikka yanada turtki berish maqsadida moliyaviy ko'mak ko'lami kengaytiriladi. Jumladan 2023-yilda tadbirkorlar faoliyatini kengaytirish uchun kredit miqdori amaldagi 225 million so'mdan 300 million so'mgacha oshiriladi. Dehqon xo'jaliklariga garovsiz kredit miqdori 50 million so'mgacha oshiriladi. Hozir 33 million. Avval oilaviy tadbirkorlik dasturlari doirasida kredit olib, yaxshi natija ko'rsatgan tadbirkorlar ushbu dasturlar doirasida yana imtiyozli kreditlar olish mumkin bo'ladi. Yana beramiz uni. Kreditlarni bir qismini 10 million so'mdan 20 million so'mgacha plastik kartaga olish ruxsat beriladi. Biz 2022-yilda oilaviy tadbirkorlik dasturlariga qarab 10 trillion so'm imtiyozli kreditlar ajratdik. Endi 23-yilda ushbu dastur uchun 12 trillion so'm va oilaviy tadbirkorlikka qo'shimcha 300 million dollar ajratish bo'yicha qarorni imzoladim. 300 million dollar topish oson emas hozirgi sharoitda. Kreditni xalqimizga ajratib, natijalarni ko'paytirishimiz kerak. Yana bir masala, joriy yilgi resurslarining 6.9 trillion so'mi ilgari ajratilgan kreditlarni qaytarish hisobidan moliyalashtiriladi. Bir hafta muddatda byudjetdan ajratilgan 1.5 trillion so'mni avvalo eng og'ir mahallalarda kambag'allikni qisqartirishga yo'naltirish bo'yicha dastur ishlab chiqish kerak. Bir oy muddatda jalb qilingan 135 million dollar, bu ham qo'shimcha pul. Kredit liniyasi bo'yicha og'ir mahallalar kesimida tadbirkorlik loyihalarini paketini shakllantirish kerak. Bu orqali ushbu mahallalarda kamida 50 ming aholini band qilish shart. Ikkinchidan, bandligini ta'minlash bo'yicha eng katta imkoniyat bu aholiga tarqatilgan yerlardan samarali foydalanish. 2 yil ichida aholiga tarqatilgan yerlar 200 ming gektardan oshadi.
Bu Samarkand vilayatining jami paxta va g'alla yeridan ko'p maydon. 200 ming gektar unumli yerdi. Biz tadbirkorlikka rivojlantirish, eksportbop mahsulotlar ekish bo'yicha ajratib beryapmiz. Bizda O'zbekiston tarixida bo'lmagan bu masalalar. Yerga eksportbop mahsulot ekish kerak. Viloyat hokimlari bu yerlardan samarali foydalanib kamida 1 milliard dollarlik mahsulot ishlab chiqarishni ta'minlash kerak. Uchinchidan biz murojaatnomada tumanlarning imkoniyatlarini inobatga olgan holda ularni rivojlantirish bo'yicha alohida toifaga ajratdik. Bunda 4-chi va 5-chi toifalarga kirgan tuman hokimlari o'z ish uslubi va yondashuvlarini o'zgartirib qanday rejalar qildi degan savol mana albatta qiynaydi. Umuman og'ir tumanlarda kambag'allikni qisqartirish ishlari ham yangicha tashkil qilinadi. 1-chi bosqich 1 aprilga qadar temir daftar, yoshlar daftari va ayollar daftari yagona tizimga birlashtirilib, bir bo'lib har bir oilaning yagona raqamli pasportini ishlab chiqaramiz endi. 2 bosqichda har bir oilani kambag'allikdan chiqarish bo'yicha individual dastur har bir rayon, mahalla bo'yicha qilib beramiz. 3 bosqichda oila uchun kasb-hunarga o'qitish tadbirkorlik loyihasi amalga oshiriladi. Buning uchun hokim yordamchilarining o'zining mahallasida kasb-hunarga o'qitish bo'yicha ehtiyojlarni aniqlab, mona markazlarga buyurtma berish kerak. Kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi hamda savdo-sanoat palatasiga tumanlarning har biri bo'yicha tadbirkorlikni rivojlantirish dasturini ishlab chiqish topshirildi. Kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligiga alohida topshiriq berildiki, mana shu hududlar bo'yicha bandlik dasturini qayta ko'rib chiqish va uni real hayotga moslashtirgan holda qayta tasdiqlash vazifasi topshirildi. Bundan tashqari 5 katta bir tashkilot bir vazirlikka birlashtirildi, ya'ni bandlik vazirligi, mahalla vazirligi, mahalla va ishlash va tadbirkorlik rivojlantirish. Bular endi hududlarda har bir xonadon bilan individual tartibda ishlashdi. Birgalikda amalga oshirilishi belgilab berildi. Prezidentimiz oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari doirasida 12 trillion mablag' ajratish bo'yicha topshiriqlar berdilar va hududlar bo'yicha buni hisobiga biz bemalol 500 mingdan ortiq yangi loyihalarni amalga oshirishimiz mumkin. Bundan tashqari ijara asosida yer ajratish masalasi 2023 yilda yana 100 ming gektar ajratish bo'yicha va bu ajratilayotgan yerlarda ham o'sha suvi bor, aholiga yaqin hududlardan ajratish bo'yicha hududdagi viloyat hokimlarimizga, tuman shahar hokimlarimizga topshiriqlarni berdi. Bugungi yig'ilishda prezidentimiz kambag'allikni qisqartirishning eng asosiy ustuvor vazifasi bu daromad topadigan ish bilan ta'minlash deb belgilab berdilar. Shu asosda biz ishlar tashkil qilamiz. Prezidentimizning topshiriqlariga asosan Surxondaryo viloyatida biz drayverlar belgilab oldik. Har bir tumanning kelib chiqishidan, ijtimoiy-iqtisodiy ahvolidan kelib chiqib, ish joylari yaratilishi bo'yicha takliflar bildirdik. Prezidentimiz tomonidan qo'yilgan talablarni bajarish maqsadida respublika idoralarida bugun samarali faoliyat ko'rsatib kelayotgan istiqbolli kadrlardan iborat bizga yangi kadrlar biriktirib berdilar. Selektor yig'ilishida ham Surxondaryo tajribasi bo'lish haqida aniq topshiriqlar belgilab berdi. Biz mazkur topshiriqlardan kelib chiqib, yangi jamoa bilan prezidentimiz qo'ygan talablarni ijrosini ta'minlaymiz. Bugungi yig'ilishda. Xolajon yaxshimisiz, salomatmisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Musofirlikda yurgan o'g'lingiz Davron akaning nomidan kelib turibsiz. Rahmat. O'g'lingiz sizni juda ham yaxshi ko'rar ekan, Imrozjon. Onajonim uchun shunday yaxshi sovg'alar. Rahmat. Oboring meni nomimdan. Xudo xohlasa nasib bo'lsa bir yaxshi niyat qilgan ekan Davron akam. Nasib bo'lsa onajonimni hajga yuboraman deb niyat qildim. Shuning uchun shu niyatlarim negizida Islomdagi eng muqaddas kitob hisoblangan Qur'oni Karim kitobini oboring degandilar. Mana shu Qur'oni Karim kitobini ayajon siz uchun olib keldik. Bu yerda namozni o'rganaman kitoblar, Zamzam suvi, misvoq, mushtikambarlar, 3 xilda tasbihlar, undan tashqari esa onajon siz uchun alohida qimmat joy namoz va hojir ro'molni olib keldik. Xudo xohlasa nasib bo'lsa onajon shu farzandingiz aytganda kelasi safar kelganimizda shukrona to'ylarimiz, hoji to'ylarga kelish nasib qilgan bo'lsin bizlarga. Ayajon yaxshi mahkam qilsin. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan yana men Elmurod Muqayev. Bugun Surxondaryoda katta o'zgarishlar ro'y berdi. Unga ko'ra 13 tuman hokimi o'z vazifasidan ozod etildi. Kanalga yangilar obuna bo'lamiz, videoga like bosamiz.
3 kunga qadar Angort tumani hokimi lavozimida ishlab kelayotgan Shohjahonbek Murodovich vazifasidan ozod etilib, unga ko'ra tuman hokimi lavozimiga Mardon Qosim Esonovich tasdiqlandi. Mardon Qosim Esonovich shu vaqtga qadar, ya'ni 2007 yildan 2020 yillar davomida moliya boshqarmasi va mahalliy hokimliklar hamda vazirlar mahkamasi turli lavozimlarda faoliyat yuritgan. Termiz tumaniga ham yangi hokim tayinlandi. Unga ko'ra shu vaqtga qadar Termiz tumani hokimi lavozimida ishlab kelayotgan O'rinov Shuhratjonbek Mahmatovich vazifasidan ozod etildi va tuman hokimi lavozimiga yangi Nazarov Shuhrat Xudoyberdiyevich tasdiqlandi. Nazarov Shuhrat Xudoyberdiyev shu kunga qadar 2008 yildan 2022 yillar davomida soliq organlarida turli lavozimlarda faoliyat yuritgan. Jarqo'rg'on tumaniga ham yangi hokim tayinlandi. Unga ko'ra hozirgi kunda tuman hokimi lavozimida ishlab kelayotgan O'roq Bahodir Abduqayyum o'g'li vazifasidan ozod etildi va tuman hokimi lavozimiga Avazov Elmurod O'zimurodovich tasdiqlandi. Elmurod Avazov 2012 yil 2022 yillarda iqtisodiyot boshqarmasi va viloyat hokimligida turli lavozimlarda faoliyat yuritgan. Sho'rchi tumaniga ham yangi hokim tayinlandi. Unga ko'ra shu kunga qadar Sho'rchi tuman hokimi lavozimida ishlab kelayotgan Xudoyberganov Baxtiyor Hayitovich vazifasidan ozod etildi va tuman hokimi lavozimiga Zokirov Ulug'bek Xurramovich tasdiqlandi. Zokirov Ulug'bek Xurramovich shu kunga qadar 1997 yildan 2022 yillarda tijorat banklari, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi, Qishloq qurilish invest, Markaziy bank boshqarmasi turli lavozimlarda faoliyat yuritgan. Sariosiyo tumaniga ham yangi hokim tayinlandi. Unga ko'ra shu kunga qadar tuman hokimi lavozimida ishlab kelayotgan Xo'jaqulov Abdul Salom Pardayevich vazifasidan ozod etildi va tuman hokimi lavozimiga Donayev Abduqodir Haydarovich tasdiqlandi. Donayev Abduqodir Haydarovich 2005 yil 2022 yillar oralig'ida prokuratura organlarida turli lavozimlarda faoliyat yuritgan. 2022 yildan buyon Toshkent shahar Yashnobod tuman prokurori lavozimida ishlab kelayotgan edi. Uzun tumaniga ham yangi hokim tayinlandi. Unga ko'ra shu kunga qadar tuman hokimi lavozimida ishlab kelayotgan Tursunov Bahrom Boboxonovich vazifasidan ozod etildi va tuman hokimi lavozimiga Bozorov Habibullo Sherdonaqulovich tasdiqlandi. Bozorov Habibullo Sherdonaqulovich shu kunga qadar, ya'ni 2003 yildan 2022 yillarda ichki ishlar organlarida turli lavozimlarda faoliyat yuritgan. Denov tumaniga ham yangi hokim tayinlandi. Denov tumanida hokim lavozimida ishlab kelayotgan Allamurodov Abdumalik Abduqodirovich vazifasidan ozod etildi va tuman hokim lavozimiga Abrorov Ilhom Ibrohimovich tasdiqlandi. Oltinsoy tumaniga ham yangi hokim tayinlandi. Unga ko'ra tuman hokimi lavozimida ishlab kelayotgan Jumayev Alisher Turabovich vazifasidan ozod etilib, Mahmad Rahimov Bahrom Omonovich tasdiqlandi. Boysun tumaniga ham yangi hokim tayinlandi. Unga ko'ra Boysun tumani hokimi lavozimida ishlab kelayotgan Jo'rayev Asqar Alachoriyevich vazifasidan ozod etildi. Tuman hokimi lavozimiga Shukurov Bahodir Shotdo'rayevich tasdiqlandi. Bandixon tumaniga ham yangi hokim tayinlandi. Unga ko'ra tuman hokimi lavozimida ishlab kelayotgan Choriyev O'tkir Abduzoirovich vazifasidan ozod etildi. Tuman hokimi lavozimiga Allamurodov Abdumalik Abduqodirovich tasdiqlandi. Shu kunga qadar Denov hokimi lavozimida ishlab kelayotgan edi. Sherobod tumaniga ham yangi hokim tayinlandi.
unga ko'ra tuman hokimi lavozimida ishlab kelayotgan Davlat Ziyodulla O'roqov vazifasidan ozod etildi va tuman hokimi lavozimiga Halilov Zaynobiddin Jaloliddinovich tasdiqlandi. Shu kunga qadar hisob palatasi shoba mudiri lavozimida ishlab kelayotgan edi. Qizilo'r tumaniga ham yangi hokim tayinlandi. Unga ko'ra shu kunga qadar tuman hokimi lavozimida ishlab kelayotgan Pardayev Rustam Ibodullayev vazifasidan ozod etilib, tuman hokimi lavozimiga Rajabov Sherzod Abdumuratovich tasdiqlandi. Shu kunga qadar alkogol va tamaki bozorini tartibga solish hamda binochilikni rivojlantirish agentligi direktor o'rinbosari lavozimida ishlab kelayotgan. Ko'rib turganlar esa Surxondaryoda tubdan o'zgarishlar ro'y berdi. Barcha 13ta tumanga saylangan barcha hokimlarga omad tilab qolamiz. Xudo xohlasa, bular Surxondaryoni ko'klarga ko'taradi degan umiddamiz. Kanalda yangilar obuna bulamız. Videolarda like basınız. Yetkallah uçun rahman. Sağ olun. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Juda ham chiroyli naborimiz tayyor bo'ldi. Dastavka jo'natyapmiz. O'zbekiston bo'ylab dastavka bepul deganmiz mana. Ko'rib turganlaringizda bu yerda ruchkali Qur'on kitoblarimizni qo'yganmiz. Bu yerda qo'shimcha kitobchalari, undan tashqari elektronli chiroyli tasbehlarimiz, Qur'oni Karimning mashhur suralari, misvoq, mana zunoy pastaligi, mana chiroyli vazelinlari, mana hidli tasbehlar, zamzam suvi kattasi, misvoqni yana boshqa turi, mana bu yerda esa isirig'i, mana bu ruchkali Qur'on kitobimizning ruchkasi, chiroyli nabor tayyor bo'ldi, o'z egasiga jo'natilyapti. Buyurtma qilmoqchi bo'lganlar bemalol murojaat qilasizlar.